Assalomu alaykum. Sizlarga bugun boqmalarimizga qancha yem berishni ko'rsataman. Tak mana shu kepak, gultuvak 22 gram. 22 gram. Shundan 7 ta solib olamiz. Boyagina bitta soldik. 2 3 4 5 6 7. Bunga qo'shimcha qilib arpa. Kimdirlar arpani sog'lik deydi. Endi men qo'chqorlarimga arpa beraman. 56 gram. Yarim kilo. Xo'sh. 7 ta solib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7. Taramiz bilan 6 kilo 12 gram. Aslida oxirini sipirib oladi. Oxiri sipirilgan ekan. Uzr bir o'zimligim uchun telefon kamerani to'g'ri tutolmadim. Mana shunday quruq qo'lda beriladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta. 9 ta qo'chqorimizga 1 kilo alyuminlaganimiz bo'lsa 6 kilo 12 gram edi. Hazlar sizlarga yana ham aniqroq qilish uchun tarani chiqarishga qaror qildim. 1 kilo ro'ppa rosa. Taramiz 1 kilo ro'ppa rosa ekan. Xo'sh. Ro'ppa rosa 5 kilo arpa, kepak ikkalasi aralash. 9 ta qo'chqorimizga pashti 500 gramdan ziyodroq yem to'g'ri kelibdi har biriga. Agar boqishda o'rsa birontam bundanda yaxshiroq arpa sovuqli, undan ko'ra makka yo bug'doy shunaqa bir maslahatlar bermoqchi bo'lsalaringiz kommentariyaga bemalol yozaveringlar. Fikrlaringiz befarq qoldirilmaydi. Siz bilan Yorqinbek o'z kanali bo'ldi. Obuna bo'lish qo'ng'iroqchasi va like tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalda ko'rishguncha xayr.